Davud payg'ambarning 30 o'g'li bor edi. Bir kuni peshin namoziga odamlar kechga boshlashdi. Davud payg'ambar orqasiga qarasa, o'ng tomonda 15 o'g'li, chap tomonda 15 o'g'li o'tiribdi. Shunda sal maqtanchoqlikka bo'y oldirib, o'zimiz ham bir jamoa ekanmiz-ku, elni kutmasdan namozni boshlayveramiz. Xudo xohlasa 30 o'g'lim bor. Haq dinni butun elga o'zim yetkazaman, degan o'y kelib, namozni boshlab yubordi. Xudoga Davud payg'ambarning bu ishi yoqmadi. Davud payg'ambar namoz vaqtida assalomu alaykum va rahmatulloh deb o'ng tomonga salom berganida 15 o'g'il jon topshiribdi. Chap tomonga salom berganida qolgan 15 o'g'il bandalikni bajo keltiribdi. Xatosini tushungan Davud payg'ambar ko'z yoshlarini daryo qilib yaratgandan kechirim so'rabdi. Rahmat cheksiz Alloh, 30 o'g'lingni qaytarib beraymi yo 30ini o'rnini bosadigan bitta o'g'il beraymi deb so'rabdi. Sening amring ikki bo'lmaydi. 30 o'g'limni jonlari jannatda bo'lsin. Menga ularni o'rnini bosadigan bitta o'g'il bersang bas debdi. Aytganing bo'lsin, lekin bolaning umri qisqa bo'ladi. Men unga faqat 9 yil umr beraman. Mayli. Shunisiga ham shukr debdi Davud payg'ambar. Kelasi yil o'g'il ko'ribdi. U bolaning ismi Sulaymon edi. Sulaymon ish buyurishga yarab qolgan paytda Davud payg'ambar uning qo'liga abdasta yelkasiga sochiq osib, "O'g'lim, sen endi bizning uyga kelgan mehmonlarning yoshimi, qarimi, hammasining qo'liga suv quyib turgan. Suvni 3 marta uzib-uzib qo'yasan. 4-chi marta agar mehmon so'rasa qo'yasan. Ota, nega uzib qo'yishim kerak? Sababi o'likni yuvishganda suvni uzmay qo'yadi. Sen axir suvni tirik odamlarga qo'yasan-da, o'g'lim, ikkisini farqi bor" debdi. Davud payg'ambarga kelgan yosh qarining hammasi suv quyib turgan Sulaymonga yuzga kirib olam. Qo'ling dard ko'rmasin, katta olim bo'lgin, podsho bo'lgin. Umring uzoq, rizqing butun bo'lsin deb rahmatlar aytardi. Bir kuni Sulaymon 9 yoshga to'ldi. U paytlarda bolasi 9 ga to'lgach, uni bir qizga unashtirib qo'yish lozim edi. Lekin Allohning bolaga 9 yil umr beraman degani Davudning esida edi. Bir kuni Davud payg'ambar saharda Allohni zikr qilib o'tirib, Sulaymonning yoshi 9 dan oshdi. U endi jon taslim qilish kerak edi. Buning tirik qolganining sababini so'radi va agar jonini olmaydigan bo'lsa, bolani unashtirish lozimligini aytdi. Shunda Haq taolo, "Mening ismlarimdan biri Xalqdir. Minglab odamlar sening bolangga uzoq umr tiladi. Men shuncha xalqning duosini qaytara olmayman. Sulaymon uzoq umr ko'radi. U barcha yerdagi mahluqlarni, osmondagi qushlarni va barcha dengizdagi baliqlarning tilini biladigan bo'ladi. Barcha odamlar va jinlarga hukmronlik qiladi" deb javob beribdi.